Razpakovka chek sizlar yaxshi ko'radigan rubrika. Bugun sizlar bilan kargolari bilan 950 mingga aylangan tovarlarimni birga razpakovka qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ring, sababi videoda men aynan brend tovarlarni ham zakaz qilganman. Rasmda qanaqa bo'lsa, hayotda shunaqa kelganini sizlarga isbotlaganman. Hamma joyda mashhur bo'lishga ulgurgan mana shu oyoq kiyimni men kargolari bilan 85 mingga oldim. Ikkinchisi, albatta videoda ko'rinib turibdi, brend tovar. Shunaqa sumka zakaz qilgandim. Videosini kачествоdan shundoq ko'rib turibsizlar. Aynan sarpa yig'ayotganligi ham chetdan zakaz qilish juda ham mos tushadi. Sababi aynan shu sumkani men kargolar bilan 140 mingga oldim. O'zimizda esa 400-500 mingdan qimmat emas. Uchinchi narsamiz organizer. Aynan aksessuarlarni, uzuklaringlarni qo'yib qo'ysa bo'ladigan aksessuar. Bularni ham men kargolari bilan 70 mingmi, 75 mingga oldim. Точно undan qimmat emas. Prям bu yerga любой narsangiz sig'ib ketadi, chunki kattagina ekan. Agar siz ham uyda o'tirgan ayol bo'lsangiz yoki o'zingizni sepingizni o'zingiz yig'ayotgan qiz bo'lsangiz, chetdan zakaz qilishni o'rganishi sizga 100% maslahat beraman. Chunki mana shu narsalarning hammasi menga o'zini narxida juda ham arzon bo'lib kelgan. Chetdan zakaz qilishni o'rgansangiz, faqat va faqat plyusga ishlaydi. Anchagina pulingizni ham tejab qolasiz. Agar siz ham chetdan o'zini narxida birinchi qo'l bo'lib arzon va sifatli tovarlarni zakaz qilishni noldan o'rganmoqchi bo'lsangiz, aynan sizni men Zakaz Pro kursimga taklif qilaman. Kursimga yozilish uchun menga albatta Telegramdan murojaat qiling. Telegram raqamimni tepada qoldirdim. Aynan mana shu oqshimni sevib zakaz qilgandim. Kачествосini videoda ko'rib turibsizlar. Kargosi bilan 85 mingga aylandi. Ha, aytgancha, YouTube kanalimga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sababi bunaqa videolar menda juda ham ko'p. Ha, aytgancha, bu narsalarimni hammasi emas. Videoning ikkinchi qismi ham bor. Ikkinchi qismini ko'rish uchun albatta profilimga o'ting.